Bu holat jiddiy kasalliklar xavfini oshiradi va sog'lig'ingizga katta zarar yetkazishi mumkin. Bu esa yurak xuruji, insult, buyrak yetishmovchiligi va ko'zning shikastlanishi kabi jiddiy muammolar keltirib chiqarishi mumkin. Gipotoniya alomatlari: bosh aylanishi, holsizlik va charchoq, ko'z oldida qorong'ilashish, hushdan ketish og'ir hollarda bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, sizlarni kanalimda yana bir bora ko'rib turganimdan bag'oyatda mamnunman. Sizlar bilan yana doktor Erkin Ergashev. Xo'p, bu bugungi mavzuyimiz obunachimiz talablariga binoan qon bosimi haqida bo'ladi. Iltimos sizlardan obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolaman, chunki 6 oyda inshaalloh 10 mingta bo'lish niyatimiz bor. Obuna bo'lib ko'rmayotganlar ham juda ko'pchilikni tashkil etyapti. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, gapni cho'zmasdan bugungi mavzuyimizni boshladik. Bitta like sizdan. Xo'p, qon bosimi sabablari, zararlari va davolash usullari. Bugun biz inson salomatligi uchun eng muhim ko'rsatkichlardan biri bo'lgan qon bosimi haqida gaplashamiz. Ko'pchilik bu tushunchani eshitgan bo'lsa-da, uning mohiyati va organizm uchun qanchalik muhimligini hech ham tushunmaydi. Qon bosimi nima? U nima uchun o'zgaradi? Yuqori yoki past bosim organizmga qanday ta'sir qiladi? Keling, hammasini batafsil o'rganib chiqamiz. Qon bosimi nima va u qanday ishlaydi? Qon bosimi bu yurak tomonidan qonga beriladigan bosimning tomirlar devoriga ta'sir kuchi, ya'ni yurak har bir qisqarishda qonni arteriyalarga haydaydi va jarayonda qon tomirlar bosim ostida bo'ladi. Qon bosimi ikki asosiy ko'rsatkichlar orqali aniqlanadi. Birinchisi sistolik bosim. Yuqori bosim bu yurak qisqarganda qon tomirlarga itargan paytdagi bosim. Ikkinchisi diastolik bosim. Pastki bosim. Bu yurak bo'shashganda, ya'ni tanaffus qilayotgan tomirlar devoridagi bosim hisoblanadi. Normal qon bosimi o'rtacha 120 ga 80 mm sinov ustunda deb qabul qilingan. Lekin har bir odamning bosimi biroz farq qilishi mumkin. Muhimi, qon bosimi haddan tashqari tushib ketishi yoki ortib ketmasligi kerak. Gipertoniya qon bosimining oshishi. Qachonki qon bosimi doimiy ravishda 140-90 mm sinov ustuni yoki undan yuqoriga ko'tarilsa, bu gipertoniya deb ataladi. Bu holat jiddiy kasalliklar xavfini oshiradi va sog'lig'ingizga katta zarar yetkazishi mumkin. Xo'p, gipertoniyaning asosiy sabablari. Birinchisi yomon ovqatlanish, yog'li, tuzli va qovurilgan ovqatlarni ko'p iste'mol qilish. Ikkinchisi kam harakat turmush tarzi, ortiqcha vazn va qon aylanishining yomonlashishi hisoblanadi. Uchinchisi stress va asabiylik. Nerv tizimi doimiy zo'riqishda bo'lsa, qon bosimi ko'tariladi. Gormonal disbalans. To'rtinchisi va ichki organlar kasalliklari, buyrak va qalqonsimon bez kasalliklari. Beshinchisi genetik moyillik. Agar ota-onangizda gipertoniya yoki gipotoniya bo'lsa, sizda ham rivojlanish ehtimoli juda yuqori hisoblanadi. Oltinchisi nosog'lom odatlar. Chekish va alkogol iste'mol qilish qon tomirlarini toraytiradi. Gipertoniyaning xavflari. Yurak qon tomir vaqt o'tishi bilan yurak va tomirlarga haddan tashqari yuk tushirishga olib keladi. Bu esa yurak xuruji, insult, buyrak yetishmovchiligi va ko'zning shikastlanishi kabi jiddiy muammolar keltirib chiqarishi mumkin. Gipertoniyani qanday nazorat qilish kerak? Tuz va yog'ni kamaytiring, ko'proq meva, sabzavot iste'mol qiling, jismoniy faollikni oshiring, har kuni 30 daqiqa yurish yoki yengil mashqlar, stressdan qoching, asabiylashmang. Shifokor tavsiyalariga rioya qilib, dori vositalarini o'z vaqtida qabul qiling. Gipotoniya qon bosimining pasayishi. Agar qon bosimi 90-60 mm sinov ustuni yoki undan past bo'lsa, bu gipotoniya deb ataladi. Ko'pchilik gipotoniyani jiddiy muammo deb bilmaydi, ammo ba'zida bu xavfli bo'lishi mumkin. Gipotoniya sabablari: suv tanqisligi. Organizm suvsizlansa, qon hajmi kamayadi va bosim tushib ketadi. Kam qon bosim. Qon yo'qotish yoki kamqonlik, anemiya bosim pasayishiga sabab bo'ladi. Ichki organ kasalliklari, yurak kasalliklari, diabet yoki endokrin muammolari. Stress va ruhiy zo'riqish.
Haddan tashqari charchoq yoki depressiya bosim tushishiga olib kelishi mumkin. Gipotoniya alomatlari: bosh aylanishi, holsizlik va charchoq, ko'z oldida qorong'ilashish, hushdan ketish og'ir hollarda bo'lishi mumkin. Gipotoniya xavflari: juda past bosim natijasida miya va ichki organlarga yetarlicha kislorod yetib bormaydi. Bu organlar faoliyatining buzilishiga va hatto hushdan ketishiga olib kelishi mumkin. Gipotoniya bilan qanday kurashish kerak? Suvni ko'proq iching, kamida 1,5–2 litr suv ichish tavsiya qilingan. Tuz miqdorini biroz oshirish mumkin, lekin juda ortiqcha emas, chunki buyrakda va boshqa organizmlarda tosh yig'ilishi mumkin, tosh hosil qiladi. Jismoniy faollikni saqlang. Qahva yoki yashil choy ichish bosimni vaqtincha oshirishi mumkin. Qon bosimini qanday to'g'ri o'lchash kerak? Qon bosimini aniq bilish uchun uni to'g'ri o'lchash kerak. O'lchashdan oldin quyidagi qoidalarga rioya qiling. Birinchisi, o'lchashdan oldin 5 daqiqa dam oling. Oyoqlaringizni chalishtirmang, tekis o'tiring. Qo'l manjetini yurak darajasida tuting. Ikkala qo'lda ham o'lchab, o'rtacha natijani oling. Qon bosimingizni muntazam ravishda o'lchab borish kasalliklarni oldini aniqlash va oldini olishga yordam beradi. Xulosa qilib aytganda shuki, qon bosimi bu bizning yurak tomir tizimimizning asosiy sog'liq ko'rsatkichi. Uni nazorat qilish va normada ushlab turish yurak va miya kasalliklaridan himoyalanish uchun muhimdir. Agar sizda qon bosimi muammolari bo'lsa, o'zicha dori ichmang. Albatta shifokorga murojaat qiling. Agar bu ma'lumotlar siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, videoga layk bosib va kanalimizga obuna bo'ling. Siz bilan yana doktor Ergashev edi. Sog'lom bo'ling va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Kommentariyada javobingizni yozib qoldiring. Mana qaysi kasallik haqida video chiqarishimni aytsangiz, mana shu kasallik haqida batafsil to'liq ma'lumot berib, uning sabablari kelib chiqishi haqida aytib o'tib, davolash choralarini ham aytaman. Ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.